18 yoshdan katta bo'lgan bir qancha aholi qatlamlari koronavirus infeksiyasiga qarshi ommaviy emlanishi shartligi belgilandi. Kelimchilar haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Dastlab men bir narsaga bir aniqlik kiritishni xohlardim. O'zi emlash jarayoni, ya'ni vaksinatsiya jarayoni o'zi nima? Biz bilamiz, O'zbekiston Respublikasida 13 turdagi yuqumli kasallikka biz emlaymiz. Demak, emlash kalendariga muvofiq 13 turdagi kasallikka qarshi emlaymiz. Agar mustaqillikni dastlabki yillari faqat 6 ta kasallikka qarshi emlagan bo'lsak, endilikda bu emlanadigan kasalliklar soni 13 taga yetgan. Demak, emlash kalendarini, ya'ni taqvimini tasdiqlash vakolati respublika bosh davlat sanitariya vrachini vakolatiga kiradi. Va aynan mana shu rahbar vakolat doirasida respublikada amalga oshiriladigan rejali emlash taqvimini tasdiqlaydi. Shu asosda davlatga buyurtma beriladi, davlat bu emlash jarayonini moliyalashtiradi. Endi bu rejali emlash. Shunday bir yana emlash turlari borki, mavsumiy emlash. Demak, u yoki bu kasallikni mavsumiy avj olishidan kelib chiqib emlanish. Bu virusli gepatitni A turi, virus yana aytaylik gripp kasalligiga qarshi emlashlar, kuydirgi kasalligiga qarshi emlashlar, ich terlama kasalligiga qarshi emlashlar. Bular bevosita o'sha mavsumga qarab kasallik avj olish paytida xavf osti guruhiga mansub aholini emlash bu yana bir tartib. Bundan tashqari O'zbekiston amaliyotida xuddi dunyo hamjamiyatida bo'lgani singari epidemik ko'rsatma asosida emlash degan ham tushuncha bor. Demak, bu kabi holatlarni biz hayotimizda kuzatamiz. Dedik, quturish kasalligiga qarshi emlash yoki bo'lsa o'sha u yoki bu kasallik avj olgan bo'lsa ommaviy emlash tadbirlarini ham biz aytaylik o'sha epidemik vaziyatga, epidemik ko'rsatmaga asosan emlash bir tartibiga kiritamiz. Yana bir jihat borki, ba'zi holatlarda aytaylik sog'lomlashtirib emlash, ya'ni emlanishi kerak bo'lgan aholida u yoki tibbiy cheklovlar bo'ladigan bo'lsa, ular ma'lum bir muddat sog'lomlashtirilib, bu statsionar ambulatoriya sharoitida undan keyin emlash orqali aytaylik shu aholini u yoki bu kasallikka immunitetini shakllantirish asosiy maqsad hisoblanadi. Albatta, O'zbekiston Respublikasida ommaviy emlash tadbirlari bu yangilik emas. Biz siz bilan yaxshi bilamiz, o'sha bir paytlar bo'g'ma kasalligi juda katta avj olgan paytda, shol kasalligi avj olgan paytda, qizamiq, qizilcha kasalliklari, tepki kasalliklari avj olgan paytda biz aholini ommaviy yoppasiga ushbu kasallikka qarshi emlaganmiz. Bundan kutiladigan asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad, demak, o'sha epidemik noxush vaziyatda aholini katta qismini emlash orqali ularda immunitetni shakllantirish, qolaversa epidemik barqarorlikka erishish. Demak, biz bilamizki, O'zbekiston Respublikasidagi aholini sanitariya epidemiologik osoyishtaligi to'g'risidagi qonunga muvofiq respublika bosh davlat sanitariya vrachini ham emlash kalendarini tasdiqlash va epidemik ko'rsatma asosida u yoki bu kasallikka qarshi ommaviy emlash tartibini belgilash vakolati yuklatilgan. Demak, vaziyat nechog'lik murakkab ekanligini biz yaxshi sezib turibmiz. Kundan kunga kasallanganlar ortib boryapti. Ayniqsa oxirgi shu 12 iyuldan keyin kasallik ko'rsatkichida yana ko'tarilishni kuzatyapmiz. Har kuni bir necha yuzlab, minglab odamlar shifoxonaga tushyapti. Afsuski, o'sha shifoxonada davolanayotganlar orasida hayotdan ko'z yumganlar ham bo'lyapti. Mana biz o'zimiz bevosita o'sha soha vakili sifatida odamlarni bizga bo'lgan murojaatlaridanoq vaziyatni nechog'lik chigallashib borayotganini ko'rib turibmiz. Albatta, mana shu holatdan kelib chiqib va dunyo hamjamiyati hozir e'tirof etayotgan yagona bir yo'l, demak, epidemiyaga, pandemiyaga qarshi kurashishni yagona usuli bu ham bo'lsa emlash. Biz qaytaryapmiz bu gapni, yana aytishdan charchamaymiz. Negaki, qachonki aholini 60-70%ida jamoaviy immunitet shakllantirmas ekanmiz, demak, biz vaziyatga ijobiy ta'sir qila olmaymiz. Hozir imkoniyatimiz faqat vaksinatsiya jarayoni. Ming afsuski, O'zbekiston Respublikasida bu koronavirusga qarshi emlash tadbirlari
1 aprildan boshlab amalga oshirilayotgan bo'lsa ham biz hanuzgacha imkoniyatlardan to'liq foydalanyapmiz, foydalana olmayapmiz va aksariyat emlanishi lozim bo'lgan aholimizda bir ikkilamchi bir fikrlash, yoki masalan shu emlashdan bir qandaydir cho'chish qolaversa, bir o'ylab ko'rish uchun qandaydir vaqt, yana nimandir kutishga bir intilishlar paydo bo'lyapti. O'zbekiston Respublikasida koronavirusga qarshi emlanadigan aholi kim edi? Biz dastlab 65 yoshdan yuqori bo'lganlarni, u yoki bu surunkali kasalligi mavjud bo'lgan aholi qatlamini, tibbiyot xodimlarini, o'qituvchilarini, maktabgacha ta'lim muassasalarini xodimlarini, undan keyin oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimi o'qituvchi va pedagoglarini, undan keyin esa 18 yoshdan yuqori bo'lgan aholi qatlamini yana mana shu emlanishi kerak bo'lgan aholi qatlamiga kiritdik. Endilikda biz 1 sentyabrdan boshlab aholini 18 yoshdan yuqori bo'lgan qismini 3 bosqichda yoppasiga ommaviy emlash tadbirlarini amalga oshirmoqchimiz. Demak, birinchisi bu sentyabr oyida bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi marotaba emlanish oktyabr oyida va uchinchi marotaba emlanish bu noyabr oyiga to'g'ri keladi. Kimlar emlanadi? Biz ko'pincha mana shu savol bilan qayta-qayta murojaat qilayotgan shu aholimizga yetkazish maqsadida men kimlar emlanishi nazarda tutilayotganligini bir e'tiborlarga yetkazsam degan fikrda edim. Demak, aholi bilan muloqotga kiruvchi barcha turdagi xizmat ko'rsatish obyektlari, xodimlari. Demak, bular kimlar? Bular davlat xizmatlari markazlari, pochta bo'linmalari, banklar, leasing tashkilotlari, notariuslar, sug'urta kompaniyalari, go'zallik salonlari, sartaroshxonalar va boshqalar xodimlari nazarda tutilgan. Bundan tashqari barcha turdagi savdo obyektlari. Bular oziq-ovqat, xo'jalik mollari, kiyim-kechak do'konlari, aytaylik, savdosi bilan shug'ullanadigan muassasalar xodimlari. Bundan tashqari sport maktablari va sport inshootlari xodimlari ham aynan mana shu guruhga kiritilgan. Bundan tashqari kimlar yana emlanadi? Madaniy hamda ko'ngil ochar obyektlarda dam olish maskanlarida xizmat ko'rsatadigan aholi qatlamlari. Mehmonxonalar, otellar, yotoqxonalar, hostellar va kempinglar xodimlari ham emlanishi nazarda tutilgan. Yana biz bilamizki, aholiga bevosita xizmat ko'rsatish barobarida ko'p muloqotga kirishi mumkin bo'lgan yo'lovchi tashish bilan shug'ullanadigan davlat va nodavlat tashkilotlarining xodimlari, davlat va nodavlat ta'lim muassasalari xodimlari, harbiy xizmatchilar, umumiy afg'on ommaviy boyaga ovqatlanish korxonalarini, to'yxonalar, kafelar, barlarni xizmat ko'rsatadigan xodimlar. Bundan tashqari davlat va nodavlat tibbiyot muassasalari xodimlari, kommunal xizmat, aloqa, telekommunikatsiya hamda davlat hokimiyati boshqaruv organlari xodimlari hamda huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari emlanishi nazarda tutilgan. Endi biz hadeb bitta narsaga urg'u beryapmiz. Bizda emlanishi shart bo'lgan aholi qatlami. Nega bular emlanishi shart? Nima uchun boshqa toifadagi uyda qolgan, aytaylik, ishlamaydigan odamlarni bu yerda biz ro'yxatda ko'rmayapmiz? Bilasizmi, kasallik, koronavirus kasalligini asosiy yuqish yo'li bu muloqot yo'li hamda havo tomchi yo'li orqali yuqayapti. Demak, ushbu kasallikni yuqtirib qo'yish, ya'ni boshqalarga kasallikni tarqatish ehtimolidan kelib chiqib, aynan mana shu aholi qatlami xavf osti guruhi mansub deb belgilangan. Albatta, bu kabi qarorlarni belgilashdan avval dunyo hamjamiyatidagi vaziyat o'rganilgan. Mana xabaringiz bor, dunyoning ko'pgina davlatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlarining ko'p shtatlarida, Fransiya, Germaniya, Saudiya Arabistoni, Gretsiya davlatlarida, bizga qo'shni bo'lgan Qozog'iston, Tojikiston respublikalari, Rossiya Federatsiyasida qarabski dunyoning ko'p davlatlari aytaylik, bu emlashni hatto majburiy tarzda amalga oshirish bo'yicha qarorlar qabul qilyapti. Hatto ba'zi davlatlar bevosita o'sha emlanmagan aholini o'sha ko'ngilochar obyektlarga, savdo obyektlariga, aytaylik, o'sha dam olish maskanlariga, sport majmualariga kirishni cheklash kabi qarorlar qabul qilyapti.
bu kabi kararlarını kabul qilishga sabab bo'layotgan jihat u ham bo'lsa vaziyatni yana murakkablashib boryapti. Bir hafta oldin dünya hamjamiyatida 300 mingta bir kunda kasallik qayd etilib, bir 6000 7000 ölüm sodir etilayotgan bo'lsa, ölüm yuzaga kelayotgan bo'lsa, mana kuni kechagi ma'lumotga ko'ra yana dünya hamjamiyatida yarim milliondan ko'proq odam kasallandı ve umumi o'lganlarni o'sha bir kunda hayotdan ko'z yumgan aholining soni 10 mingdan oshib ketdi. Qarabsizki, vaziyat kundan kunga murakkablashib boryapti. Hozirgi bizni imkoniyatimiz aynan mana shu tadbirni amalga oshirish orqali aholining ma'lum bir qismini himoya qila olsak, demak biz o'ylagan maqsadimizga yetamiz. Negaki immunoprofilaktikadan boshqa bir aniq chorani ko'rmayapmiz. Nazarimda virus o'zi xohlaganday yo'l tutayapti. Biz odamzod soha mutaxassislari nafaqat aytaylik ta'sir choralarini o'ylab topayapmiz. Balkim unga qarshi turadigan imkoniyatlarni ham hali to'liq ishga sola olmayapmiz. Shuning uchun ham virus tarqalishda davom etyapti. Kasallik domiga yana odamlarni tortayapti. Ming afsuski ular orasida hayotdan ko'z yumganlar ham bor. Shuning uchun bu kabi tadbir, ya'ni o'sha emlash tadbiri bir vaqtni o'zida, qisqa vaqt oralig'ida katta aholi qatlamini bir immun qo'rg'onini shakllantirishga qaratilgan bir tadbir deya qabul qilinish kerak. Qolaversa, bu kabi imkoniyatda bir safarbarlik, bunga aytaylik bir ishonib, chin ko'ngildan bir yondashib qolaversa, aytaylik mana shu tavsiyaga quloq tutgan holda ish tutilsa, shunda maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar biz ommaviy emlash tadbiri deb nomlasak va uni juda uzundan uzoq muddatlarga cho'zaveradigan bo'lsak, demak biz o'ylagan samara bermay, samarani ola olmasligimiz mumkin. Shuning uchun epidemiyalarga doim pandemiyalarga qarshi kurashda qanday usullar samara berganiga biz guvoh bo'ldik. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana shu karantin va cheklov tadbirlarini amaliyotga tatbiq etish orqali biz epidemik jarayonda aytaylik zanjirini bir qandaydir uzilishiga guvoh bo'ldik. Endilikda bu kabi karantin va cheklov tadbirlarini qo'llash bu balkim eng oson usul bo'lar. Hammani uyiga qamab qo'yish, ishxonalar faoliyatini to'xtatish bu qandaydir darajada qulay bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa ham demak, aynan shu kasallik avj olgan hududda, muhitda yashash, ishlash, qolaversa bundan himoyalanish imkoniyati sifatida bu vaksinatsiyaga qarash kerak bo'ladi. Menimcha, bu imkoniyatdan to'g'ri foydalansak, vaziyatga ta'sir qilishimiz mumkin.